Biz yana o'sha oilaga kelganmiz. Rosa ham avjida g'ish quyib, tirikchilik qilayotgan joylarga kelib qolibmiz. Bu oilaga umuman befarq bo'lmang. Agar qo'lingizdan 5 ming, 10 ming so'm ehson qilib kelish kelmasa, lak bosib yaqinlarga jo'natib qo'yish ham bu ehsonni xudo xolisa. Bu oilamizga hatta lak bosib bo'lsa ham qo'limizdan bor bo'lgan imkoniyatdan foydalansak, xudo xolisa Alloh huzurida ajr savob bor. Opa nechta chiqadi g'ish bundan? 50 ta aravachada toshsiz, Ha. 1200 ta, 1,5 mingta chiqadi. Quyib yuborasiz shuni. Ha, ana, qo'yapman. Holatni ko'rib turibsizlar. Bu oila shunaqa kun kechiradi. Bitta g'ishtni 500 so'm, 600 so'm olsa kerak, sochsa kerak. Xudo xolasa shunaqa qilib tirikchilik qiladigan insonlar xudo xolasa bee'tibor qoldirmaydi. Saxiy insonlar ko'p albatta bilamiz. Qiyomat yaqin. Hali bunaqa savobli ish qilaman desangiz, bunaqa joyini topolmaysiz ham, xudo xolasa. Keling, hali konsertlarga, boshqalarga 100 minglik, 200 minglardan biletlar olasiz. 5000 so'm bilan jannatga kirsangiz bo'ladi, bilasizmi? 5000 so'm bilan yoki 1000 so'm bilan yoki oddiy bitta qilgan yaxshiligingiz bilan ham jannatga kirsangiz bo'ladi, xudo xolasa, Allohning izni bilan. Shu insonlarga befarq bo'lmaylik. Sudurgim bor. Menga qilish mumkin bas. Davolanib turasizda, sudurgingiz bor. Tilingiz ketib qolyaptimi tezda endi? Ha? Mana shu Har 6 oyda davolanib turasizmi siz? 3 oydami? 3 oyda, 6 oyda har xil o'zlari chaqirishadi. O'zlari chaqirishadi, davolanib ketganda. Yaqinda ham chaqirishdi. Chaqirishni nima qilib, bu yosh bolam bor meni dedim. Chaqalog'im bor, o'siydi dedim. O'zim ishga chiqmayapman dedim. Borolmaysiz. Borolganim yo'q. Davolangan. Yosh bolam bor, chaqalog'im. Uni qarshi tashlab qaytib ketamanmi? Bunaqa hayotni ko'rmagan ekanman. Pulingiz bormi o'zi? Pulingiz yo'q. 50 ming bor. Ay berding-ku? Ba'zi bir odamlar bitta o'tirganda o'zi 100 ming, 200 ming ovqatlanib qo'yishadi. Siz 50 ming so'mni hali men hayit kuni berganman sizga. Tuxumim tugasa tuxum olib yeyman-da. O'zi quvvatim tugab qoladimi? Men boyda qizim-da. Dadam bilan ham ahvoli bu bo'lsa. Ayam ko'r bo'lsa, dadam nogiron bo'lsa, men sudurgi bo'lsam.